Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Amma ba'du. Biz bugünkü dersimizde kitabımızdaki birinci kısmı, yani isim babı asası 3 çoğun türüden tügügendan keyin, yani marfuatlarını sözlep bolgandan keyin, mensubatlarını sözlep bolgandan keyin, mecruatlarını sözlep bolgandan keyin, şu marfu boladigan, mensup boladigan, mecrur boladigan. Amma bunun raf'isi, nasbisi, jarsi grammatikalik o'rinning o'zgarishiga ergishib yuz bergan o'zgarish olmasdan ilgirki ismlarga ergishib bo'lgan bir bo'lak ahvollar to'g'ri so'zlangan bir xil ismlar to'g'risida bu xil ismlarni biz tavobi deb atagan. Bu ismlarni oldingi darsda 5 ga bo'lgan to'q. An-na'at birinchisi sifa, ikkinchisi al-atfu bil huruf, yani harflar bilan atfa qilingan ismlar. Üçüncüsü bugünkü dersimizde bayan qilmoqda o'yni at-ta'kid, al-qismu salis at-ta'kid, yani tavabi'ninki 3-chi qismi ta'kid. Endi ta'kid degan gapning o'zila chiqib turadi. Uyg'ur tilida shuni tushunamiz, bu ta'kidlash, ta'kidlda o so'zni ta'kidla degandek bir ifodalarini qo'llanamiz. Yani ma'lum narsani kuchlantirganini ko'rsatadi. Endi ma arab tilidagi ta'kid odatda ma'lum bir so'zni gap bo'lgandan keyin ya shu so'zning o'zini qayta takrorlash orqali, yani bir gapni ikki qitim deyish orqali yoki bo'lmasa shu ifodalamoqchi bo'lgan asosiy maqsadni ifodalaydigan bir qism so'zlarni keyindan agilish orqali ta'kidlanadi. Ya'ni ta'kid lafziy so'zning iboratini takrorlash orqali bo'ladi yoki ma'naviyki shu so'zning ma'nosidagi yoki ma'nosini qo'llaydigan yoki yaqin keladigan yoki maqsadni ifodalaydigan ma'nodagi so'zlarni akilish orqali ta'kidlanamiz. Shu asosda biz ta'kidni ikkiga bo'lib olamiz: ta'kid lafziy va ta'kid ma'naviy. Endi mayli ta'kid lafziy bo'lsin yoki ta'kid ma'naviy bo'lsin, ikkinchi qatim ismni ta'kidlash uchun ep kelgan ikkinchi bo'lak biz so'zmoqchi bo'lgan ta'kid bo'lak bo'ladi. Shu ta'kid bo'lakining i'rob alomati ilgirki ismga ergishib o'qiladi. Rafi o'qiladi, nasb o'qiladi, jar o'qiladi. Buning rafisi grammatikalik o'rni marfuatga 8 turning birisi bo'lganligi uchun emas. Buning nasbisi mansubatdagi 12 turdan bo'lganligi uchun emas. Bunun jarsi ya muzafirli yoki majrur bo'lganlik tufaylidan emas, balki oldidagi muakkad, yani ta'kidlanguvchi bo'lakning i'robiga ergishib bo'ladi. Yani oldidagi marfu bo'lsa, bu marfu. Oldidagi mansub bo'lsa, bu mansub. Oldidagi majrur bo'lib qolsa, bu nima? Majrur. Mushu xil ismni tabi deymiz. Bugun hozir sizlarga tushuntirayotganim, hozir davatganim dal shu tabi'ninki 3-chi qismi, yani at-ta'kid. Amaliyotda bayatdan beri tushuntirishlarda men sizlarga ta'kidni tushuntirib bo'ldim. Yani ta'kid deganimiz qayta bir diqqat zehninglarni yig'inglar. Birinchi so'zni ikkinchi qatim qayta takrorlash orqali shu so'zni ta'kidlamoqchi, kuchlantirmoqchi bo'ladi mazmun jihatda. Ikkinchisi birinchi so'zning ma'nosidagi yoki shunga yaqin keladigan so'zdan birini agashtirib akilish orqali bizning ifodalamoqchi bo'lgan muddaoni, maqsadni ta'kidlaymiz. Demak, oldidagi so'zning iborasini qayta takrorlash orqali bo'lgan ta'kid o'g'achqa buni lafziy deb ataladi. İkincisi, ma'no asosida bo'ladigan ta'kid o'g'achqa buni ma'naviy deb ataladi. Bu ta'kidning lafziy bo'lishi, ma'naviy bo'lishi bizga ma o'rinda asosiy maqsad emas. Bu o'rindagi asosiy maqsad mayli oxil shakldagi lafziy bo'lsin, ma'xil shakldagi ma'naviy bo'lsin, har ikkilisida ikkinchi qatim keltirilgan ta'kid shaklidagi ism i'rob jihatda oldidagi ismga ergishib o'qiladi. Abturutanda davatida anglab boqayli, shu munosabatlar bilan ta'kid munosabatlik bir qism mazmunlarni birga so'zda o'timiz qo'shib. Davatida at-ta'kid huwa tabi'un yadullu ala taqrir al-matbu' fi ma nusiba ilayhi. Yani ta'kid deganimiz matbu'ni shu matbu'ga bog'langan mazmunda. Matbu' degan jumlaning bir bo'lagi emasmi? O jumlada ya fa'il yoki maf'ulun bi va yoki deb olib jumlada ma'lum bir vazifasi bor uningki. Nusiba ilayhi degani jumlaning uningga bog'langan bir mazmuni bo'ladi. Mazmun deganimiz bayatni degandek ya bir fe'lning fa'ili
ya bir mubzanın xabari, ya bir xabarining mubdasi, ya bir fil fa'ilning maf'ulun bihsi, yak maf'ulun bihsi degandek bir mazmun bor uningda. Shu mazmunda fima nusiba ilayhi degani shuningga bog'langan shu mazmunda matbu'ni muqarrarlashtirish degani shu mazmunning matbu'ga keskin bog'langanligini ifodalash. Ya'ni ta'kidlash, kuchlantirish uchun keladigan tabi ismini biz ta'kidlaymiz. Masalan, ja'ani zaydun nafsuhu. Ja'ani zayd desa zayd keldi degan gap. Ana bu yerda shu maqomdagi har xil ehtimolliklar bilan balkim zaydni kamid deb o'ylab qolgan bo'lishi mumkin. Yoki zayd emas deb o'ylab qolgan bo'lishi mumkin. Yoki zayd keldi desa bir xabar degandek har xil ehtimollar bo'ladi. Maqom degan har xil bo'ldi jumlada. Albatta har xil maqomga, har xil shunga mos shakldagi shunga muqtazosiga mos mutobiq shakldagi iboratlarni keltiramiz. Va hozir keltirgan iboratmi shu xil shakldagi maqomlarning taqozosi endi. Masalan, zayd kepto desa, amaliyotda atrofdagilarning tushunishida zayd anda oson keldigandek emasdi. Masalan, shuna bir ahvollar bor endi. Shu atrofdagilar balkim zaydning kelganligi yoki o'zining kelganligi ishonmasa, deymiz hamda uni ishontirish uchun, ta'kidlash uchun nafsuhu, ya'ni o'zi keldi deb ta'kid. Mushurundagi hozirgi darsdagi asosiy muddao birinchi bilak bo'lgan zaydning i'robi jumladagi grammatikalik o'ringa qarab bo'ladi-ki, ja'ning fa'ilisi. Endi nafsuhu marfu o'qildi, ya'ni rafi o'qildi. Ammo bu 8 marfuatning hech qaysisiga tushmaydi endi. Ya'ni fa'il emas, naib fa'il emas, mubza xabar emas. Nima deymiz unda desa, zaydga ergishib kelgan ism bo'lib, tabi bo'lib, ya'ni ta'kid bo'lib rafi i'rob berildi deymiz. Bu birinchi qism i'rob, nima tabi ta'kidning birinchi xil shakli. Ikkinchi xil shakli yoki o tabi hukmninki matbuning afrodlarining hammasiga shumulligini hukm degan jumla mazmuni. Mazmun halaqa oldida kelgan birinchi bilak, matbu degani shu. Birinchi bilakning mazmunining hammani o'z ichiga oldi degandek bir iborat. Masalan, fasajadal malaikatu kulluhum ajma'un. Malaikalar sajda qildi desa, endi iboratlar masalan deylar bunda urfida bunda bir gap bor. O'quvchilar maktabga keldi yoki maktabdan o'quvchilar chiqdi desa, albatta o'quvchilar bir top jamoatni ko'rsatdi. O'quvchining ichida zodi birsi muqamay butun o'quvchi degan ma'no chiqmaydi bu yerdan. Xuddi shunga o'xshagan fasajadal malaika desa, bir umumiy shaklda g'oliban hukm bilan chiqarilgan hukm o'xshaydi. Ya kulluhum, hammasi ajma'un, ikkita akitva, birisi kulluhum, birisi ajma'un degani hammasi biroqlar sajda qildi degandek hukmda bu. Shundan oyatdagi shumulliq ma'no ta'kidlandi. Ma xil shaklda bo'ladi. Har holda yuqoridagi ikkining ishkilisi ta'kid hisoblanadi. Ta'kid ham ikki qism bo'linadi. Birisi lafziy, aslan qarasangiz ba, endi birisi ma'naviy. Lafziy deganimiz birinchi lafzning aynısini takrorlash. Men bayatni sizlarga tushuntirgandek. Lafziy deganimiz birinchi lafzning aynısini takrorlash. Ya'ni bir so'zni akeldik bir jumlada biz şu sözünü ta'kidlamoqchi olsak, taxim kuchlantirmoqchi olsak, şu sözünü qayta takrorlasak lafziy bo'ladi. Masalan, ja'ani zaydun zaydun yoki ja'ani zaydun. Qama zaydun o'xshash. Bu harflarda yuz beradi. Inna zaydan qaymu. Bu ta'kid lafziy deymiz. Ya'ni qayta takrorlasam, buningdagi muddao bizga hozir ta'kidning qanday ya bu yerdagi masala ikki so'z bor. İki sözün birincisinin grammatiklik i'robi va, o'rni va. Grammatiklik o'rniga qarab uni yuz beradigan o'zgarishlar va. İkincisiga grammatikning o'rni topib olmaydi. İkincisining grammatiklik o'rni yo'q. Onun berilgan i'robning asosini topib olmaydi. Dalmishadagi ikkinchi bilak bizning tavobiqata va ta'kid bo'ladi. İkincisi ma'naviy. Ma'naviy deganimiz bir necha lafzlar bilan bo'ladi. Ma'naviy İkincisi ta'kid ma'naviy. Darsning 5 tushundigunimdek birinchi so'zda ifodalamoqchi bo'lgan muddaoni ifodalash uchun shu muddaoga yaqin keladigan ma'nolardagi yoki shu muddaoyimizni ifodalaydigan ma'nodagi so'zlarni ekilish orqali mazmun ta'kidlanadi. Bu bir necha xil endi bi alfoz ma'duda degani bir qancha xil iboralar, lafzlar va bu xil ta'kidga xos. Va hiya kama yali bu iboralar tuandagidek, masalan, an-nafs al-ayn desa, bu davomli jumlalarda ta'kid rolini o'ynab keladigan so'zlarning, ta'kid rolini o'taydigan so'zlarning qatoridan, masalan, buning misollarini tuanda so'zlar masalan deydi, bu ikkisi vahidmi uchun keladi, musanna uchunmi keladi, majmu' degani birlik shakldagi so'zlarni ta'kidlay oladi, ikkilik shakldagi, ko'plik shakldagi so'zlarni ta'kidlay oladi, lekin birlik, ikkilik, ko'pliklarda
siğisinin şeklinin özgürüşü ve damirinin degeni albatta bu bir xil uqum jihatda sifatning rolini o'ynaydigan bo'lg'achqa birlik shaklda, ikkilik shaklda, ko'plik shaklda. Agar damir qo'llanish to'g'ri kelib qolsa, birlik damir, ikkilik damir, ko'plik damir qo'shilib ondan keyin ta'kid rolini o'ynaydi. Masalan, akalayli jani Zaydun nafsu, Zaydning o'zi keldi demoqchi bo'lsak, Zayd birlik bo'lg'achqa nafsuhu birlik. Ondan keyin Zayd qaytadigan damirmi ham birlik. Agar Zayd ikkilik bo'lib qolsa, jani Zaydan anfusuhuma deb yoki nafsahuma, anfusni ikkilik muzab bo'lgan vaqt ko'plikka o'zgartish qoidasini anfus deb akasin bo'ladi. Yoki ikkilik shaklda keltirib bo'lsin bo'ladi. Har holda shakl ikkilik kelgan vaqt o'zgaraydi. Keyinda qo'shiladigan damirmi ham ikkilik emas shaklda huma keldi. Va Zayduna anfusum, jani Zayduna anfusuhum desa, anfus ko'plik shaklda, hum ko'plik shaklda keladi. Unda boshqa aynuhu desa, jani Zaydun aynuhu desa, Zaydning o'zi keldi mana degan gapchi bu ma. Aynisi keldi degan gap. Bu yerda birlik shaklda, hatto damir ismi birlik. Ayunuhuma yoki aynahuma desa, ikkilikka siga o'zgarib ya ko'plik shaklda, ikkilik shaklda, keyinga kelgan damir, ya'ni ikkilik shaklda. Jani Zayduna ayunuhum desa, ko'plikka sig'isimi shaklimi ko'plik shaklda, uning qo'llangan damirmi ham nima shaklda, ko'plik shaklda keldi. Ma muzakkirning ahvolamda ma muannasga bunda keladi. Ja'atni hindun nafsuha. Misolga diqqat qilaylik. Muzakkerdeki nefsuhu bilen muannasdeki nefsuha o'xshash. Faqatlam erlik ayollik damirning o'zgarishlan farqi bor. Nafsda o'xshash. Ja'atnil hindan anfusuhuma aw nafsahuma desa anfusmu o'xshash, nafsami nima o'xshash. Muzakkarlar o'xshash, lekin siyg'isi ikkilik yoki ko'plik shakli o'zgardi. An oxirida keladigan huma shu ayollik shaklda. Ja'atnil hindat anfusuhunna desa, ko'plik anfus shaklda, muzakkarning shu anfus shaklda etdi. Anidan keyingi damir ayollik ko'plik shaklda, hunna shaklda keldi. Ayn shu shaklda keldi, masalan, ayollik birlikka aynuha, ikkilikka ayunuhuma aw aynahuma, ko'plikka ayunuhunna degandek. Shu shaklda qo'llaniladi. Bu ta'kid ma'noni ifodalaydigan, ta'kid ma'noida qo'llaniladigan birinchi so'z. Undan boshqa ta'kidni ifodalaydigan so'zlardan birisi yana kilo bilan kilta. Bu jumlalarda ko'p qo'llaniladi odatda. Köp qo'llaniladi. Bo'libmi ikkilik shaklda. Buning ko'plik shakli bor, saltursi. Ikkilik shakldakin ayrim. Chunki buning ahvoli o'xshamaydi. Siga o'zgarish o jumla shakli ahvoli. Bu ikkisi ikkilik bilan xos. Kila erlik, kilta ayollik, qamar rajularni kilahumasi ikki odamning ikkilisi o'rindan turdi desa kilahuma. Huma zimri tabiiyki ikkilik bo'lganiga ikkilik keladi. Kilaning o'zining shakli nima? İkilikni ifodalaydi. Kiltahuma shunga o'xshagan. Qamatul mar'atan kiltahuma degandek. Ondan keyin yana bir so'zlar shu ta'kidni ifodalaydigan yana bir so'zlar kul, ajma, akta, abta, afsa deganlarning hammasi asosan kul degan hammasi degan ma'noda. Ma ajma'atni tatib oxirigacha biroqlam umumisi degandek ma'no ifodalaydi-ku. Bularni biroqlam kelib qo'shgan sababi bular odatda qo'llansimi, mush ajma bilan keynidagi akta, abta, afsa deganlar hammasi biroqlam keladi hamda o'xshash, ayrilib kelmaydi. Kasa ajma yolg'iz keladi, lekin keynidikilari yolg'iz kelmaydi. Kasa ajma bilan keladi, bo'lmas kelmaydi. Maula musannaning g'ayri uchun degandan birlik va ko'plik uchun. İkilikning boshqasi. Ya'ni kulda damir o'zgaradi degani kulninki birlik bilan ko'plikda shakli o'zgarmaydi. Bir odam bir tal narsani kul, qara'tul kitaba kullahu o'xshash. Ko'plikda ham o'xshash. Ja'at tullab kulluhum. Shakli o'xshash. Yani damir o'zgaradi, lekin siyg'a o'zgarmaydi. Qarasak bayatni qara'tul kitaba kullahu deganda damir birlik, kullahu. Ja'at tullab kulluhum da hum damir o'zgardi. İshtaraytul bostana kullahu. Men bag'ning hammasini sotib oldim. Birlikmi kul keldi, ammo damir birlik. Ja'anil qawmu kulluhum. Ya'ni qavm ko'plik shakldami kul, birlik shaklda keldi, keyingi hum damir an o'zgardi. İshtaraytul hadiqata kullaha. Ayollik birlikmi kul, keyingi damir ayollik birlik o'zgardi. Ja'atin nisa'u kulluhunna. Ayollik ko'plikmi kul, ammo keyingi damir o'zgardi. Ma'noda kulning o'zi o'zgarmaydi, keyingi damir o'zgaradi. Qog'allarda siyg'ining o'zgarishidan degani qog'allarning shakli o'zgaraydi hamda. Birlik, ikkilik, ko'plik, ayollik, erlik degandek nuqtalarda ikkilik kelmaydi va. Masalan, ishtaraytul bostani kullahu desa, ajma, bog'ning hammini biroqlam sotib oldim. Akta, abta, afsa desa, men qaytarib qo'yay, ajmaning keyinga kelgan akta, abta, afsa ma'nosi hammasi o'xshash. Kasa ajmaning keyindan keladi bo'lmas kelmaydi.
Qarasak hammasi birlik, erlik shaklga ajma keldi. Janil qawmu kulluhum köplük erlik şekilde ecmauna, ektauna, abtauna, absauna keldi. İştirayt hadikata kullahanın keyinden ayallık birlikte cem'a ayallık şekilde gözgüreydi. Qaqal şekli moxşaş. Qametun nisa kulluhumda ayallık köplükке cuma, kuta, bu sa'a keldi. Mağula hemmesi muşakil şekilde ta'kid rolunu oynaydı. Xalas. Şundan ta'kid münasibetlik mazmunlar axırlaşdı. Endi biz aldığımız dersde mançı mojibir deb o'tganda qilgan ba'zi zarur bo'lgan bir ta'kidlar va ma'vo mazmun ta'kidlash uchun ta'kidlangan ahvollar ma hozir so'zlaganimiz. Buni maqom taqozo qiladi. Mutakallim qurashtirmoqchi bo'lgan shu jumladan iroda qilmoqchi bo'lgan ma'lum bir maqsad taqozo qiladi. Endi ba'zida grammatika taqozo qiladigan ba'zi bir ta'kidlar bor. Ma'noga munosibatsiz. Ya'ni sen damir marfu muttasilni nafsi ayn bilan ta'kidlamoqchi bo'lsang, uni damir marfu munfaslan ta'kidlash vojib. Masalan, darafta anta nafsuk desak, sen o'zing urdinggo. Nafsuk. Biz nafsiga darabta degan ta'ni nafsu bilan ta'kidlamoqchi. Biz qaysi kunimiz deb o'tdik. Odatda oshkor ismlar damir muttasilga ma'nojati bog'lasholmaydi bevosita. Mandan oqsuz mesela şolaşqa vo'lan atfiqa urundimi damir munfaslan ta'kidlaydik. Madamda shu nafs bilan darabtadagi ta'ni ta'kidlamoqchi bo'lsak, o'tirg'a antadan birisi kelib darabtadagi ta'ni qanaqa ta'kidlasa, andakin nafsning roli kuchga ega bo'ladi. Ondan boshqa wala yuakkadu bi kul va ajma. Ana kul ajma deganlar. Ana diqqat qilinglar, kul ajma bilan tarjima qilgan vaqtda hammasi biroqlar dedim. O'zinglar o'ylasanglar topalaysizlar bu gapni. Bu hammasi deyish uchun bir narsaningki bunda hammasi emas tarafi bo'lish kerak. Bunda parcha ko'pdan tarkib topgan bo'lish kerak. Biroqlar deyish uchun uni ayrim shakllangan bir ko'p tarmoq mana tutgan vaqtda bunda parchasi bo'lish kerak bu narsalarningki masalan. Ammo ayrig'ilmaydigan butun narsalarni hamma deb sifatlaga olmaydi. Bütün narsalarni hamma deb sifatlaga olmaydi. Shunga chiqib turalay ta'kidlayotdi. Ma kul ajma degan bilan wala yuakkad ta'kidlanmaydi. İlla degani illaki ta'kidlansa, uning juz'ilari va parchalari va mayli hissan bo'lsin, sizning oxiridagi hissan yoki aston qurqananglar yoki hukman bo'lsin, hukm jihatdan bo'lsin. Hissan degani amaliy, hukman degani amaliy parchalanmasa bunda hukm jihatda, muomala jihatda parchalab muomala qilgan narsa bo'lsin, bunda ayrig'ili bo'ladigan, yasihhu iftiraqu degani uni ayirish mumkin bo'ladigan ajza'i va ab'ad va degani parchalar va juz'ilari va narsalarni ankullan parchalar. Masalan, onda bir odamni hurmatladim desak, akramtu Muhammad desak, Muhammadni hurmatlash desak, buni na hissi amaliy yoki na ma'lum bir muomala jihatda Muhammadni parchalab bermaslik bo'lmaydi. Mush jumlada. Şoňaşqa muş jumlada kullan ajma'ni akaga olmaydi. Şoňaşqa Abdurdawatudu Janil qawmu kulluhum desa, tabiiyki qavm degan bir necha odamning tarkib topadigan bir jamoa u. Qavmni parchalar qilindiki, tarqaq taqat qilindi. Mush vaqtda hammasi keldi ifodalash uchun kullu ajma'ni shaklida bo'ladi. Ma'u amaliy hissi parchasi va topning ya'ni ko'plikning ismi yoki hukman degani muomala jihatda masalan ishtiraytul bayta kullahu desa uyning hammani sotib oldim desa bu uyni girish parchalar bo'lmasin lekin ayirib sotib oldi. Birinchi qavatni sotib oldim, ikkinchi qavatni sotib oldim yoki hammani sotib oldim debchi muomala jihatda ayirib muomala qilindi. Mandaq narsalarga kullan ajman ishlatilib bo'ladi. Lekin akramtu dayfa kullahu desa men ma kirgan mehmonning hammani hurmat qildim desa bir mehmon butun odam şu hürmetzek hemen hürmetlerimiz bulmuş hürmetlik olmaydı. Ondan parça kolunu, putunu, yoki quloqni ayırıp hürmetlik olmaydı. Ne hissen ne hükmen. Mahil şekilde kulun işletiş mantiqiy emas. Ondan başqa Abdurrahman deb qo'ymoqchi bo'lgan yana bizga va alam anna akta. Shuni bilginki akta va uningki qarindoshlar hamrohlari ajmaga agashkishi deydi. Agashma. Chunki ularningki ajmasiz ma'nosi yo'q. Bularni ajma'ning oldiga o'tkazishmi durus emas va ularni ajma'siz tilga elishmi to'g'ri emasligini demak ajma' bo'lmasa ular asosan qo'llanilmaydi. Ammo o'quvchimizga bir gapni deb qo'yish to'g'ri keladi. Grammatikada o'qidik, shu ajma'dan kelgan akta, abta, absa alani ondan boshqa ta hozirga qadar kitobda uchrab boqmadi. Asosan ajma' qo'llanildi, qolganlari da qo'llanilib ketmaydi endi. Shuning bilan 21-darsimiz oxirlashdi, ya'ni ta'kid oxirlashdi. 22 darsda badal var. Yani dersimizninki, yani tavabininki 4-cü qismi badal. Badal deganning o'zining lug'at ma'nosini surishtirib qilsaqmi, almashtirish degan gapchi. Mushu bo'yicha tushunsak, qanday tushunamiz desa, biz bir so'zni avval o'tirib qo'ydik, ya'ni bir so'zni dedik.
O söz ya ma'nan to'liq ifodalanmaydi, ya to'g'ri ifodalanmaydi. Har holda bir maqsad to'liq ado topmaydi. Asl balog'atning taqozosi bo'yicha og'zimizdan chiqqan gap qarshi tarafga to'liq ma'no ifodalash kerak. Har holda bunday grammatik jihatdan to'g'ri og'zimizdan chiqqan so'z, lekin ma'no to'liq ifodalanmaydigan o'rinda biz shu so'zning o'rniga yana bir so'zni almashtirish to'g'ri keldi, to'liqlama sifatida. Buni biz badal deymiz. Badal deymiz. Shu vaqtida ikkinchi qatim akagan shu so'zimizning i'robi oldidagi akagan so'zning i'robi bilan bo'ladi. Grammatikalik o'rin olmaydi ikkinchi bo'lakninki. Mushu bizning tavobilik 4-qism badal. Badal deganimiz bir tobi agashma bilak bo'lib, buningga matbuiga bog'langan mazmun bog'landi degani jumladagi mazmunni shuni o'g'lan birimiz endi. Xuddi burun oldingi bilakka, masalan, ja'ani zaydun desak, Zayd keldi deb kelish degan mazmunni Zaydga qanday bog'lagan bo'lsa, keyin degan ahuk degan jumla shunday qilamiz, akan ketdi. Zayd keldi, sening akang deb macho. Kelish degan mazmun bevosita aksga berildi endi. Endi mushu ikkinchi bilak tobi, aşı mazmun bilan maqsad matbuisizki, chunki almashtirish o'g'achqa digichining maqsadi birinchi bilakdan halqib ikkinchi bilakka o'tadi. Tobi bilan matbu'ninki, ya'ni mush badalda badal bilan mabdul minhuninki, yoki mubaddal minhuninki qaysi asos jumlada desa, badal asos. Chunki biz 5dagi birinchi bilakning o'rniga ma'no almashtirdik. Biz mau kupay qilmadi jumlada to'liq ma'noni ifodalab bermadi deb qarab ma'no almashtirgan bo'lg'achqa mau asos. Shunga turib va huval maqsud bin nisba degani shu. Endi badal 4 ga bo'linadi, balog'atchilar 3 ga bo'linadi. Birinchisi kuldun kul badallarni butun almashtirish endi. Oldingi so'zni butunlay almashtirishda u o'simi shu tobining mazmuni, matbuning mazmunining tamomi o'xshash. Ja'ani salihun ahuk. Salih shu odam shu. Sening qarinishing shu odam shu. Salih desam shuni akang demakchi, akang demaksa salihin demakchi. Huwa. Manda o'rinda badal kul deymiz ma'ni. Kuldun kulni badalalash, ya'ni hammani butun almashtirishda. Ikkinchisi badal ba'zi minal kul degani ba'zini kuldun. Avval biz og'zimizdan bir butun ma'no ifodalaydigan so'zni bir chiqib qoldi. Ammo bizning ifodalamoqchi bo'lgan ma'noyimiz butun ma'noni ifodalamoqchi emas. Shuni bir qismini ifodalamoqchi. Maqsad muddat to'liq ifodalanmay qolgan vaqtda aşı biz ko'zlagan juz tarafni ifodalaydigan so'zning birini akaplam almashtiramiz. Mana biz badalul ba'di minal kul deymiz. Ya'ni u o'simi shu tobining biz kelgan badalning mazmuni matbu'ning shu mubaddal minhuniki, mabdul minhuniki mazmunning yerim juz'i. Masalan, qara'tul kitab awwalahu desa, qara'tul kitob o'qidim degan gapda qarshi taraf ifodalamoqchi bo'lgan heliqi maqsad, ya'ni men 5ni o'qidim degan maqsad ifodalamay, uni awwalahu akilish orqali ashma topildi. Awwalahu al-kitobdan badal, lekin qanday badal? Juz badal. Yani bir qismini badal oldi-da. Uchinchisi badalul ihtimal, o'z ichiga elish. Ya badal o'zining ilgirki agishilguvchisini o'z ichiga oladi, yoki ilgirki agishilguvchisi matbu badalni o'z ichiga oladi. Ya almaning ichidan chiqadi, ya ma'aning ichidan chiqadi, birisi-birisini o'z ichiga olma shakldagi badal. Masalan, u o'simi uning mazmuni matbuqi munosib bog'lanadi ma'lum jihatda. Suliba Zaydun thawbuhu desa, Zaydning kiyimi soldirib olindi. Zayd soldirib olindi desa, odamni qaroqchilar har xil narsani soldirib olishi mumkin. Pulusini, mashinasini, telefonisini va yana nimasi kiyimi. Suliba Zaydun thawbuhu. Suliba Zaydun sa'atuhu masalan. Ya suliba Zaydun nuqudu masalan. Sulibat Zaydun nuqudu degandek. Hali qimiyada maqsad adotamidi Zaydlar. Keyindik bilan akilish orqali shunga munosabatlik ma'lum bir mazmunni ifodalab oldik. Buni biz badal ihtimol deymiz. A'jabani Aliyun ilmuhu. Ali depolib Ali namda har xil odamni qiziqtiradigan. Ali meni hayron qoldirib qiziqtirdi desa a'jabani desa. Balkim Ali bir chayliq bo'ladi masalan. Yoki bir ixtizorlik bo'ladi masalan, yoki bilimlik bo'ladi masalan. Buning qaysi tarafini qiziqtirganligini aniq ifodalanmaydi-da. Ilmuhu degandan keyin maqsad to'liq ifodalanadi. Ya'ni aliga munosabatlik bir taraflarni qaytadan almashtirdik. Ma asosiy maqsadni to'liq ifodaldi. Ikki misolning birinchisida matbu tobining ichida. Ya'ni Zayd kimning ichida. Ikkinchi misolda ilm Alining ichida. Demak, birisi-birisini o'ziga oladi-da buningda. To'rtinchi badalda badalul g'alat deb qo'yamiz. Ya'ni ig'zimizdan chiqqan so'z xato chiqib ketib qoladi. Ba'zi siz bizdan bo'ladi bu ahvollarga paranglashib ketib berib, ig'zimizdan Ahmad deyman deb Muhammad, un deyman deb bun deyman deb chiqib ketib qoladi. Hamda mayda o'tadi, xato ketgandan keyin tilg'anadigan badal.
almashtiradigan so'z badal g'alati bo'ladi. Balog'atda bu yo'q, chunki balog'atchining nazarida xatolik yuz bermasligi kerak. Masalan, ja'ani Zaydun Ja'far. Avval men Ja'far demakchi kallam, lekin ig'zimdan Zayd chiqib qolgandan keyin Ja'farni qaytadan deyman. Asli Ja'far demakchi. Ra'aytu bag'lan himaran masalan. Ben eshak ko'rdim demakchi, lekin ig'zimdan to'g'ri qechir chiqib qoldi. Men eshak almashtirdim, akayindagi himar bag'ildan bo'ldi, badal bo'ldi. Endi yuqoridagi badallar qanday bo'lib kelsa bo'lsin, bizga maqsad bo'lgan tarafi mushu darsda mushu yuqoridagi mayli badalul kul minal kul, badalul ba'd minal kul, yoki badalul ijtimoiy, yoki badalul g'alat, qaysi xil badal bo'lsin, ikki bilak bor. Buning birinchisi grammatikalik o'rniga qarab turib i'rob beriladi. İkincisining i'robi grammatikal o'rindan izlab topolmaymiz. Marfuatga tushmaydi, mansubga tushmaydi, jarga tushmaydi. Faqat oldidagi ismning i'robi bilan i'rob beriladi. Buni ma'ni biz tavobilarning qatoridan deymiz. Ya'ni tavobining nechinchisi, to'rtinchisi badal. Endi badalga munosabatlik bir qism foji mazmunlar kelibdi. Badal agar nekiri ma'rifadan bo'lsa, avval matbu ma'rifa, keyingi nekir bo'lib qolsa, ma'ni sifatlash vojib bo'ladi. Chunki keyingi almashtirilgan bo'lg'achqa ma'rifa degan aniq narsa, nakir degan aniqsiz narsa. Biz aniq narsani aniqsiz narsaga aralashtirsak, ifodalamoqchi bo'lgan mazmun texmi paslab ketadigan gap. Asli ani to'liq ifodalanmaydi deb, u ma'rifa narsa to'liq ifodalanmagan narsa nakir narsaga ifodalab bermaydi. Shuni sifatlayotgandan keyin bizning muddao amalga oshadi. La nasfa'am bin nasiya, nasiyatin kadhiba deb, nasiyatin abashidagi nasiyatin badal, av ma'rifa ma'nakir bo'lg'achqa buni qanaqmatda sifatlayapti. Ama aksida vojib bo'lmaydi bu ahvol. Chunki aksida nekirini ma'rifaga almashtiramiz. Matbu nekira tabi ma'rifa. Albatta birinchi ifodalanmadi chunki u aniqsiz. Ikkinchisi to'g'ri ifodalaydi chunki ma'rifada uni sifatlash vojib bo'lmaydi. Masalan, ila siratul mustaqim, siratullohi debman. Siratullohi. Birinchisi siratul mustaqim nekira, siratullohi ma'rifa masalan. Va yoki o'xshashdi bunda isbatlash vojib emas, mayli ma'rifa tarafdan, nakir tarafdan. Ihdinas siratal mustaqim ma'rifa, siratal ladzina an'amta alayhim ma'rifa o'xshashlar. Ja'ani rajulun g'ulamun, rajulmu nakira, g'ulamun nakira. Bunda g'alatni isbatlash vojib bo'lmaydi. Shuning bilan badalning ahvolimi oxirlashdi. Endi keldik, tavobining 5-inchisi atful bayon. Endi atful bayon asli badaldan o'xshash hamma jihatda, illoki ozroq yerlarda farq qiladi. Atf bayon bilan badal ko'pincha ahvollarda ayrig'ilmaydigan darajada farqsiz. Ozroq yaltilan farqlanadi. Farqlanadigan tarafi nima desa, atf bayonda birinchi bilak asos, ikkinchi bilak izohlama. Tabiatda badalda ikkinchi bilak asos. Yani tabi nima bo'ladi, asos bo'ladi. Hozircha sizning saviyangizda mushuni farqlantirib turinglar. Undan boshqa misollar bilan 4-5 xil farqlar bor, farqlantiradigan badalni atf bayon badal deyilmaydigan bir necha misollar bor, bir necha o'rin bor. Uni inshaalloh keyingi Al-Fath Malik degan kitobimizda Alloh nisb qilsa so'zlaymiz. Hozir sizlar faqat farqlantiradiganlar, sizlarning saviyangizga mos shaklda badalda ikinci bilek asas, tabi bilek asas. Atf bayonda matbu bilek asas. İkincisi izahlama şekilde. Muşlalam tushunsanlar bo'ladi. Abdurmu buni qanday tushunadi desang, night angle tushunadi. Ya'ni atf bayon degani emas. Matbuni izahlaydigan. Sifat bo'lmagan tabi. Sifatni izahlaydi, u vaqtda sifat deymiz uni. Sifat emas. Masalan, odatda bir odamning ikki ismi bor. Birisi normal ism, birisi dangliqroq ism. Odatda odam tunilgan bir ism bo'ladi. Masalan, biz avval bir ismni dedik, uni keyindan uni texmi izohlash uchun dangliqroq ismni dedik. Shunga turib o'tdi, u o'zimi bir narsaning ikki ismining dangliqroq. Masalan, qala Abdullah as-Sadiq masalan. Akhbarana Amirul Mu'minin Ali desa, Amirul Mu'minin dangliq. Ali degandan keyin texini ayrildim. Chunki Amirul Mu'minin Umar radhiyallohu anhu ba, Abu Bakr radhiyallohu anhu ba, Osman radhiyallohu anhu ba masalan. Mana buni biz atf bayon deymiz. Atf bayonning alohida cho'ng tafsilotim yo'q. Chunki asosan tabi bilan o'xshash. Ko'p ahvollarda, ko'p holatlarda tabi bilan atf badaldan o'xshash. Farq qiladigan ozroq taraf bor. Bugun sizlarga deb berganim faqat badalda tabi maqsad, atf bayonda matbu maqsad. Mushunda nozik urlar kelib qolsa, ashunchalik farqlantirib bo'ldi. Bu musa asosiyatdan cho'ng farq yo'q. Shuning bilan bizning bugungi darsimiz oxirlashdi. Savoqdoshlardan umid qilganimiz kundalik darsga o'xshash. Do'stlikdagi tadbiqotlar, kitobda muborak tadbiqotlar, mushularni amaliy singdirib, tadbiqlab, tahlil qilib, har birisiga savollarga javob berib,
ötülgen derslerini bir özleştiriyoruz. Mesela tatbikatlarda innel veleden naimun. Misal nemin misali. Mesela ta'kidden qays ta'kidden ma'ni nomu yak lafzi nomu. Ja'a sa'idun. هذه خالتك عينها. قيس خل مثال. سافر سعيد. فنجيناه وأهله أجمعين. منهم مثاله. سافر مسعود أخوك. منهم مثاله. رأيت مجيدا حامدا. منهم مثاله. مثلا يعجبني أخوك حلمه. منهم مثاله. ديجندك مش نقطة غلاهده دقة قلصة ساقلشlar. شنو لن بugün dersimiz ahırlaştı. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alamin.